Selamun aleyküm hamage. Sizler bilen 200'in keken kanalı. Bugün sizler bilen D&D brandini yeni verini kısaca abzor kılıp görəmiz. Şu yeni verimiz nə deyilir? TC çizikçi R 3110 10 ta kanalli yeni veri. Şimdi açıp görəmem. Şimdi bir turaq xarakteristikalarını aytıb ötəmən. Birinchi o'zini karobkasi bo'ladi. Hamma narsasi mana shunga solingan bo'ladi. Shundan boshlaymiz. Shuna. Karobkamizni ochamiz. Bizga kelib chiqadi. Birinchi bo'lib huquq qo'llanmasi. İçinde nima nimasi borligini ham spiskasi bo'ladi. O'sha narsa. To'g'ri qo'llanmasi bu. Xo'sh, keyin 220 kabeli bu blok vitaniyaniki. Blok vitaniyasini ham ko'rsatib o'taman. Mana 12 volt, 33 amperli blok vitaniya. Endi bilamiz, 12 volt 33 amperga ishlaydi. Vintini qotirishchi bilan samaringizlar. Hamda o'zini mishkasi. Bularni olib qo'yamiz. Blok vitaniyaga nimaga katta desalaring, bu enverimiz 10 terabaytgacha vint poddershka qiladi. Buni ko'rdik. Endi enverini olamiz. Boshqa ishlamas qoladi mana. Bu upakovkada bo'ladi. Upakovkani ochamiz. Mana. Meni veramiz. Yongenda uni power knopkasi yonadi. Vint bo'lsa HDD yonadi. Agar setka ulangan bo'lsa buni net yonadi. Yonida ikkita. Orqasida yo'q. Ikkita yonida ikkitadan samalingiz bor. Hozir uni yechib ko'rsataman. Keyin boshqa joylarini aytaman. Mana inverimiz o'zi bu joyiga BIOS batareyka tushadi. Keyin buni SATA'si, SATA vitaniyasi bitta bo'ladi, o'zidan chiqqan bo'ladi. Inverlar ichida bo'ladi mana. Ko'rib turibsizlar, ajramagan bitta bo'ladi. Telefoni. Orqasida audio chiqishi bor, plus o'zini reset knopkasi bor uni. Parollanib bossa mana shu joydan zibros qolsa bo'ladi. VGA'si bor, HDMI bor. To'rga ko'rsatadi. 2102 lampa orti megabitni keyin o'zini 12 volt tushadigan joyi. Xo'sh, bu enverimiz haqida aytib o'tsam, 10 ta kanalli enver, 6 megapikselgacha poddershka qiladi. Bitta vaqtda o'zida 3 ta 2 megapikselli kameraning zapisini qaytarib ko'rsa bo'ladi. O'zimiz zibros ham qilib ko'rdik, bu joydan ishlayapti. Bunda kirish tezligi 50 MB, chiqish tezligi 40 MB sekund tashkil qiladi. O'zining programmasi bor. O'sha programma orqali onlayn ko'rsa bo'ladi.
hamma kanali ovozli kameralar paddeshga qiladi. Buni tillarga kelib o'tsa, enverimizda hozir o'zini ikkita tili bor. Xitoy bilan ingliz tilini paddeshga qiladi. Kameralarni ham email yo'lab zubrosi hisoblanadi, enverni ham xuddi shunaqa email yo'lab zubrosi hisoblanadi. Qolgan xarakteristikalarini yoqib, birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Hozir shunchaki tanishtirib ketyapman. Qo'ydim mana. Endi vermas ko'rinishi. Joylarini ko'chirib tashlasa bo'ladi. Selefanda bor bu joyda. TND brendiniki 3110 modeli 10 kanallik. Buni xotiramiz. Audio chiqish biga demak USB lan 12 volt tushadigan shtikki. 4K ga ham olib ko'rdik o'zimiz. Yana boshqa testlarni qilib o'tamiz. Hozircha hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar.